Mahallamgacha kelasan. Uyingizgacha ham kirib boraman. Keyin shunday kiramanda, "Va qaynota, o'tiring, bir ikki og'iz suhbatingizni olay", deyman. Siz uyalib turasizda pardani orqasida. Shu desangiz, o'g'lingizga uylangan, e yo'q, erga tekkani keldim deyman. Keyin Deb so'raydilar, qayerda ishlaysiz, necha pul oylik olasiz? Yo'q, ishlamayman, hozircha dadamni puliga yeb yotibman, lekin o'g'lingizni ko'zidan bir tomchi oqizmayman, javob deyman. Keyin Keyin aytadi, yig'latmaysizmi, urmaysizmi desa, yo'q, yig'lamaydi, lekin uraman, yig'latmay uraman deyman. Yo'q. Молодец. Yo'q, yo'q narsa. Suvi.